assalomu alaykum bizni kuzatib boruvchi hurmatli do'stlar bugungi videoroligimiz aynan bo'lajak onajonlar haqida ya'ni homlador ayollar uchun taqiqlangan 8 ta mahsulot haqida gapirib o'taman bu mahsulotlarni ayol homiladorlik paytida iste'mol qilishi mand etiladi olimlar homilador ayollar uchun mutlaqo taqiqlangan 8 ta mahsulotni allaqachon aniqlashdi bu mahsulotlar iste'mol qilinmasa bolani yo'qotish xavfi kamayadi va bola kelajakda sog'lom farzand bo'lish imkoniyatiga erishadi bu haqda bugungi videomiz orqali sizga maslahat berib o'tamiz demak homilador ayollarga simob miqdori yuqori bo'lgan dengiz mahsulotlari taqiqlangan zero bu tug'ilajak bola uchun zaharli ta'sir ko'rsatadi natijada bola tushishi yoki rivojlanishdan ortda qolish kabi belgilar bilan tug'ilish xavfi paydo bo'ladi bundan tashqari homiladorlik paytida ayollarga papaya va ananas kabi ekzotik mevalarni iste'mol qilish ham taqiqlanadi papaya homiladorlikning ilk oylarida juda salbiy ta'sir ko'rsatadi Ananasda esa bola uchun zaharli bromeliand mavjud bo'lib bu bola organizmiga shuningdek bolaning bosh miyasiga juda salbiy ta'sir ko'rsatadi va natijada bola injiq bo'lib va asabiylashib tug'ilishiga sababchi bo'ladi shuningdek taqiq ostida tushgan mahsulotlar orasida sut ham mavjud bo'lib faqat issiq sut bilan ishlov berilgan sutgina ichish mumkin bo'ladi tayyor nesle shu kabi xom sut iste'mol qilishni xush ko'ruvchilarga ham bu odatdan voz kechishlarini tavsiya qilgan bo'lar edim yana xuddi shunday xom tuxumni iste'mol qilishni juda ham yaxshi ko'radigan ayollarga ham bu odatdan voz kechishlarini tavsiya qilaman chunki tuxum sarig'ini ichganda organizmda infeksiya tushishi va bu tug'ilajak bolaga salbiy ta'sir ko'rsatishi aniqlangan bo'lib hisoblanadi siz bu kabi mahsulotlarni iste'mol qilishdan oldin albatta homilani kelajakdagi sog'lom tug'ilish haqida o'ylab ko'ring va keyin iste'mol qilishni o'z yo'lingizga tanlang tarkibida katta miqdorda kofein bo'lgan mahsulotlar ham homilador ayollarga taqiqlanishi ma'lum bo'ladi kofeinli mahsulotlar homiladorlik davrida yurak sohasiga salbiy ta'sir ko'rsatishi aniqlangan jigar homilador ayolning qora ro'yxatdan joy olishi kerak bo'lgan asosiy narsa bo'lib sanaladi ko'pgina qadimdagi ayollarimiz buvi buvolarimiz homilador ayollar jigar yesa qoni ko'payadi deyishadi da aslo siz jigardan voz kechishingiz kerak bo'ladi chunki zero bolaning asab tizimiga ziyon yetkazuvchi eng katta narsa bu jigar bo'lib hisoblanadi siz bu kabi mahsulotlardan iloji boricha voz kechishingiz tavsiya etiladi homilador ayollarimizga qo'shimcha ma'lumot sifatida shuni ham aytib o'tmoqchiman homiladorlik paytida siz shamollash yoki grip kabi shu kabi kasalliklarga chalinsangiz antibiotikdan voz kechishingiz tavsiya etiladi ko'pgina ayollarimiz tomonidan bizga savol tushganligi uchun sizga antibiotik haqida ham gapirib o'tyapman antibiotik bu homiladorlik paytida juda ham ziyoni katta bo'lgan dorilardan biri hisoblanadi faqatgina antibiotikni kuchli shamollash bo'lgan paytgina ichish tavsiya etiladi antibiotik kelajakda bolangiz sog'lom tug'ilishiga anchagina aziyat berib qo'yadi ya'ni antibiotik qabul qilinganda homila o'sha antibiotikka o'rganib qoladi ya'ni tug'ilgandan keyin shamollash yoki grippga chalinsa siz aynan o'sha antibiotikni qilgan paytingiz antibiotik ta'sir qilmasligi mumkin bo'ladi yana olimlarimiz tomonidan shu ham aniqlanganki antibiotik qabul qilingan homilador ayollarning ko'p homilasi ko'p hollarda yurak poroglari yoki ki, shu kabi kasalliklar bilan dunyoga kelar ekan hurmatli homilador ayollar bolangiz sog'lom tug'ilishini istasangiz yuqorida aytib o'tgan barcha tavsiyalarimga rioya qilishingizni so'rab qolar edim xayr sog'omon bo'ling